Assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari. Gipsoblok, penoblok, nimaki blokka qiziqqan akalarimizga, biznes qilaman degan do'stlarimizga seximizda оптом joylarida mana video lavhalarimiz, do'stlar, ko'rib turganingizdek, penoblok stanoylari, gazoblok stanoylari, do'stlar, shlakablok stanogini, do'stlar, mana kimgadir kerak bo'lsa, telefon qilasizlar ekrandagi nomerlarga. Доставка larimiz bor. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz, laykni bosib, kanalimizga obuna bo'laverasizlar, do'stlar. Mana penoblok stanoyimiz, mana ko'rib turganingizdek, komplektda har doimgidek uchta bo'ladi, do'stlar. Uchta qolip, пеногенератор, раствор bochkalarimiz, kompressor, mikserlarimiz, tumba, лоток larimiz bonusiga, do'stlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor hamda mana yevro qoliplarimiz, do'stlar.